Assalomu alaykum, YouTube tarmog'ida kuzatib borayotgan hamyurtlar. Xudo xohlasa, yana bir ishimiz mana o'zimiz Asakada, Fayzobod mahallasida yakunlab oldik. Ko'rasizlar, o'zinglar baho berasiz. Albatta, yoqqan bo'lsa, laykni maqlaymiz. Kimgaki shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveradi. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab, albatta, kelishilgan viloyatlarga ham chiqishimiz mumkin. Xo'sh, aziz vatandoshlar, скромный, oddiy ham 90 gradusli fasonlarimiz judayam bir go'zal holatda bo'lib bitdi. Tunikalarimiz qalinligi doimgidek 0,4 yoki 0,37 dan ko'proq foydalanamiz. Bu tunikalarimizni hamma расход i ichida, hech bir egasini hech bir narsaga, cho'payga ham ovora qilmagan holda, леса, саморез usta haqqi, nima nima mahsulot ketadigan bo'lsa, рейка, tunika, клей, pley, nima mahsulot ketadigan bo'lsa, ichiga kirib ketadi. Hamma расход i ichida 135 ming so'mdan qilib berdik bu tunikalarimizni. Xo'sh, mana ichkari shapka qismlarimiz. Judayam bir go'zal holatda bo'lib bildi. Bitdi bu ham. Xo'sh, bu xonadonimizga 87,5 kvadrat tunika расход qildik. 0,4 qalinlikdagi 135 ming so'mdan hamma расход i ichida qilib berdik. 11 million 800 ming so'mga tayyor bo'ldi. Ikki etajligiga qaramasdan, hammasi 135 ming so'mdan qo'yiq suydi. Kimgaki shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol hamyurtlar murojaat qilaveradi. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab xizmat etamiz.